Yo, hammaga salom, sizlar bilan men. Boshqa gap topolmadim, uzr. Bugungi open case'imizga xush kelibsiz. Ko'ramiz qanday nima tushiramiz 322 ta narsaga. Ko'ramiz jigarlar. Bu yerda nima degan case bor edi. Hozir 1 daqiqa emas, 2 sekund. Makima degan bir xuyni case ochamiz. Bittalik qani go. Sizlarga ham shunaqa open case yana chiqishni xohlasanglar, kommentariyaga o'zlaring hissalaringni qoldirib ketinglar. Abdush o'qib chiqaman, bir boshini qoldirmay. Qani go case yozib qoldiringlar kommentga. Oqamiz chiqamiz bu yerdan. Paspo'g'on tushmaydi. Mana aytdim o'zi hech nima. Himmeldan ochib. Ollo'dan beri. Massani eshitadigan bo'lsa kommentariyaga massada yozib qoldiramiz. Qani go kichkina hafta. Ollo'dan qani bitta Himmel. Ya, to'yjon. De, nima yaxshi. Onajoning rozi qil. Ey, bugunni rozi qil. Aybsiz lu degan keysni ochamiz. Qani go suvdan suv. Suv keyslar bolalar bular ollo'dan beri tushib tashlashimiz kerak. Uchani rasm qancha anasini emmasin. So'kinmaymiz bolalar bu open case video. Nimaga so'kinyapsizlar? Bo'ldi, oqdu. Mana bitta normal keyslarni ko'rib olamiz. 118 yuz pochita ne beradi. Bitta ko'raylikchi pochita. Amakini bitta ko'raylik. Bitta bering amaki. Mana perchatkani bersanglar. O'ynayveraman mana shu. Bu Finfal Basilisik. O, yaxshi yedirmadi. Normal. Boyagi keysni ochaveramiz. Nima edi? Makima. Hazillashdim bolalar, qaytadan bu yoqdan kiramiz ekan. Yana boyagi keys topish kerak. Makima degan keys qani jalla. Qani. O, 74% chegirmada qani bir asbobni rasmlarini tushirmaymikan. Tushsin bir. O'llu narsalar, o'llu. Davay, 110, 71, 171. Hech bo'lmasa o'tsa bo'lardi. Hech qilmasa. Ketdi. Oqsuv bitta sapyor o'ynaymiz, oqamiz, chiqamiz bu o'yinni. Prosta open case uchun olgandim. Mana ko'rdinglar, oqyapmiz. Qani ketdi o'zi 3 minut bo'ldi. Yana bir 2 daqiqa videosi chiqib ketaveramiz deb. Mana bo'ldi bolalar, yutqizdi. Bu case ne beradi, yaxshi beradi bu case. Normal qani bitta tushsa beradi, mana ketdi o'ldi. Mana. Yo, MP ne? Aytdim-u, men nima dedim? Sharik ham bermaydi. Mana sizlar uchun hamma kutgan soniyalar 22:31 ga bitta bosamiz. Bitta bosib oqib ketamiz, yo ikkita bosib oqamiz, yo uchta bosib oqamiz. Oqmadimi? To'rtinchisini ham bosamiz. 5ni ham bosaveramiz. 42 balans qilib olamiz, bitta buni bosamiz va oqib ketamiz shunday qilib. Sizlar uchun bitta 15 tiki o'ynayman, keyin bitta case bor. Tyler buva degan. Bo'ldi bolalar, Tyler Durden degan ajoyib g'aroyib case ochib beraman sizlarga. Qaranglar. Pastroq deydi. Tyler Durden doim oldinda. Ko'raverasizlar bolalar, dushi. Open case sevib ko'rish kerak, sevib. Sevib ko'rsanglar ajoyib open case. Lekin boshqacha ko'rsanglar yomon bo'lar, lekin bolalar mana bitta katta narsa, kattasini beraversa-da. To'xta. Jonim rozi qil. Volidangni rozi qil. Makka mana ikkita bosish joyimi deyman. Yo'q, qizil degan keys ochsam. Mahkamadan bosamiz ikkitalu. Qani, go. Yo. We are Venom. Yo, Ollo'dan qani bitta Ollo ber. Ollo'da. Yo, bolalar, so'kinmang, so'kinish video emas. Просто имба video. 300 balans oqdi, ko'rdinglar o'zlari uchun. M4 Prandmix map 1 bala 47. Nima endi bu? Ma, senga hamma kutgan lahza keldi. Yuqori hafta bittali, qani, go. 6 balansimiz qoldi, jigarlar. Kimda shunaqa katta balans bo'lsa, от души yaxshi ko'rib o'ynab beraman o'zim. Mana shu 103 narsalarni от души sevib tushib qo'yishni o'rganib olinglar. Endi bolalar, xayr demayman, yana bitta bosaman. Endi nima beradi ko'ramiz. Charm OA Silver oqizadi. Kichkinagina hafta bitta bosaveramiz. Katta mollar 407 balansimiz bor. Kimda shunaqa katta balanslar bo'lsa, ajoyib g'aroyib o'yinlar bo'ladi. Va 49 balans bilan o'qib yuboramiz biz. Endi bu yerga bitta 24.05 go. Man ta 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 ta. O'zimiz bulduruq o'pin kezimizga xush kelibsizlar bolalar. Yana bir bor. Va mana shunday oqdi. Endi bu yerga 15 lo'dan bitta bosamiz. Ta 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 ta. Bolalar, ko'rdinglar, bugun o'pin kez videomiz tugab qoldi уже. Nimaga deganda omad qolmadi. Ya bizda pul pas bor-u, pul pas to'lmadimikin? Qani? Wow. Olmaymiz uni. Va J degan narsasi to'libdi. Oboramiz Jni. Bu nima edi endi? U mana bitta ollodim berishga tayyor bu bratlar. Kez ochish. Kirmadi. Yo'q, kiribdi. Mana bitta o'g'illar bundan ham o'rganib olinglar, katta kez tushishdi. To'lka ollo, faqat ollodan. Ring, Sao, Charm. 602 balans ollo. Просто ollo. Mana bu la'natlangan aralashma. Qandaydir aralashmada bolalar. Qani, go. Hozirchalik bizda promokodlar yo'q. B90 Revenue 36 15. Qani, go, yana bitta, yana bitta. Yana bitta bossammikin? Yo, ya bosaman. Mana. Ana endi tushaverar M Bigfoot 29. Malattoq. Jigarlar, buni mana bitta bosib ko'ramiz. Beryapti-yu, bitta qizdirgancha bosamiz, keyin chiqib ko'ramiz. Ya kerak emas-da, brat. Erkin ishni qilish kerak edi. Ikkitali bosishdi, bos debdi-da. Mana brat, siz uchun ikkitali 19lik keysdan mana ollodan berib tashlaymiz. Qani. Op, opa. Tattara. Papalyam, papalyam. 33 balansga bitta somsa, somsalar. Assalomu alaykum. Somsalar degan keysdan bitta ochib beraman. Bu bulduruq keys tugamaydimi hech? Nima o'zi bulduruq? Hayvonchalarni ochmaymiz, chunki ular bermaydi. Mana bunaqa keyslarni bosinglarda yuqori hafta. Dush oqib olasizlar menga o'xshab. Dush oqib ketasizlar bolalar, o'ylanmanglar. Fabmi Tindalos kolbasalarga xush kelibsiz. Va biz so'nggi balansimizga sapyor o'ynab olamiz. Qani, go. 10.27 jigarlar. Bo'ldi bolalar, xayr hammaga. Gaplashamiz.